على الآيات والذكر وفي فيض من العطر هنا رمضان مدرسة ما تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر وفي فيض من العطر بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رمضان مدرسة 22 ميكينشكن ليلة القدر ونسبيلك نزار alloh taolo aytadi qadr kechasi ming oydan yaxshi qadr surasida kelgan nega ki bir kecha ming oydan yaxshi bo'lgan shunga o'xshash islomda boshqa amallar ham bor masalan makka madinada o'qilgan namoz boshqa joyda o'qilgan namozdan yuz ming va ming barobar afzal deyilganligi yana bir misol olloh yo'lida bir kecha ribot turgan kishi boshqa joyda ming kecha ibodatda turgandan afzal deyilganligi asli zamonni zamondan makonni makondan hech qanday afzalligi yo'q bu ikkisi ham yaxshi yoki yomon bo'lishi ularda sodir bo'lgan ishlarga nisbatan aytiladi ya'ni biror zamon va makonda yaxshi ishlar sodir bo'lgan bo'lsa o'sha zamon va makon yaxshi biror zamon yoki makonda yomon ishlar bo'lgan bo'lsa o'sha zamon yoki o'sha makon yomonlikka nisbatan yomon deyiladi asl zamonni makonni o'zida yaxshilik yomonlik degan narsa yo'q ular yaxshilik va yomonlikning idishi xolos piyolaga asal solsang undan asal hidi keladi aroq solsang aroq hidi keladi yani ana shunga o'xshaydi zamon bilan makon shunga o'xshash insonni insondan hech qanday afzalligi yo'q faqat u ham ular qilayotgan amalligi bilan amali bilan afzalligi bor ularni taqvosiga nisbati bilan afzalligi bo'ladi ana shu nisbiylik degani alloh taolo aytadi hujrat surasining o'n uchinchi oyatida i olloh huzurida eng karimliklaring eng taqvoliginglar degan endi shariatdagi yani. nisbiylik nazariyasi bo'lsa bu ya'ni insonni insondan zamonni zamondan makonni makondan afzalligi nisbiyligi nimagadir nisbatan uni afzal ekan buni misolini biz koinotda ham ko'rishimiz mumkin koinotdagi nisbiylik nazariyasida bu ikki narsa bir biriga bog'liqligi chunki shariatni tushirgan koinotni yaratgan zot zamon va makonni bog'lab turuvchi narsa borliqda ya'ni bu zamon va makon ichidagi harakat hisoblanadi harakatlanish qimirlash ya'ni ana yani shu zamon bilan makonni bog'laydi har qanday jism harakati miqdoricha uning zamon va makonga ta'sir bo'ladi ana shu nisbiyligi deyiladi zamon va makon ichidagi harakati jismlarni shunga binoan agar biror jism koinotda katta tezlikda harakat qilsa masalan yorug'lik tezligida yoki katta bir massaga ega bo'lsa koinotda u ya'ni vaznga uni atrofida makon egilganiga qo'shib zamon ham egiladi chunki bir narsa og'ir bo'lsa bosib yuboradiku turgan joyini ana yani shu makon egilishi deyiladi shuningdek bir narsa tez harakat qilsa u ham ana yani shu yerda makon egiladi unga nisbatan shunga o'xshash zamon ham egiladi yani ana shunaqangi tez harakat qilayotgan va katta massalik jismlarda bu koinotda ya'ni endi makonga qo'shilib zamon egilganligida natijasidan o'sha jismga nisbatan vaqt boshqa makondagi jismlarga nisbatan sekinroq o'ta boshlaydi masalan yorug'lik tezligida harakatlanayotgan jism unda bir soniya o'tgunga qadar bizni yerimizda ehtimol bir necha yillar o'tib ketishligi mumkin xuddi shunday koinotda katta bir massalik jism masalan yirik hajmdagi bir qora tuynuk bo'lsa o'shani atrofida bir daqiqa qolib ketsang yer hayotida yuzlab yil o'tib ketgan bo'ladi mana shu nisbiylik degani qora tuynuklar koinotdagi yirik yulduzlarni o'rnidan paydo bo'ladi endi koinotdagi mana bu yulduzlarni va ularni o'rnida paydo bo'layotgan qora tuynuklarni va ularni massasi yirikligi sabab turgan joyini egib eghiga qo'shimcha makonni ya'ni zamonni ham egib egiuborishi bor ekan tushundingiz zamon o'shanda unga baraka kirib ketar ekan u katta massali qora tuynukni atrofidagi bir daqiqa bu buyoqda yuzlab yillarga teng bo'lar ekan ana shu kabi hayotda islom yulduzlari bor ular mavjud bo'lgan makonda zamonda ularni harakati va yirik massasi sabab zamon va makonga baraka kiradi koinotda mavjud bo'lgan yulduzlarni o'rnida ularni yirik massasi sabab qora tuynuklar paydo bo'lib o'sha yerda zamonga qanday baraka kirdi bir daqiqa bu buyoqdagi yuz yilga teng ehtimol ana shunga o'xshab islom yulduzlari mavjud bo'lgan zamon va makonlarda ularni harakatlari va massasi sabab baraka kiradi endi masalani asl mohiyatiga yetib keldik laylatul qadrda bir kechada qilingan amal nimaga ming oydan yaxshi chunki laylatul qadrda eng katta hajmdagi malaklar harakatlanadi va eng katta vazn massaga ega bo'lgan malaklar tushib keladi yerga olloh aytgan tanazzalul malaikatu va ruhu maloikalar hammasi deyapti qarang va ruh tushib keladi u kechada degan ruhni ba'zi ulamolar jabroil deydi ba'zi ulamolar ruh degan katta bir farishta bor o'zi deydi ollohu alam nima bo'lgan taqdirda ham katta bir farishtalar tushib keladi undan ham ajoyibi laytul qadr kechasida eng og'ir massaga ega bo'lgan narsa ollohning kalomi qur'on nozil bo'lgan muzamil surasining beshinchi oyatida olloh aytgan inna sanulqi alayka biz sizga og'ir so'zni tashlaymiz degan qur'onni olloh juda ham og'ir massalik deb nomlagan shuning uchun ham aytdiku agar bu qur'on tog'larga tushirilganda tog'lar parchalanib ketardi yani ana shunga o'xshash nima uchun makkada qilingan ibodat boshqa joydagi ibodatdan yuz ming barobar madinadagisi ming baravardan afzal madinadagisi ming barobar afzal boshqa joydan degan savolga mana shundan javob chiqadi chunki makkada qarasangiz ham islomni eng katta katta yulduzlari o'tgan u yerda ularni izi bor ibrohim ismoil alayhissalomlar ana shularni massasi sabab u yerda zamonga baraka kiradi u yerda qilingan ozgina ibodat boshqa joydagi yuz ming barobar ibodatdan afzal bo'ladi madinada ham xuddi shunday payg'ambarimiz yirik sahobalarni o'rni mavjud katta katta yulduzlar o'rni mavjud u yerda ham qilingan ibodatga shuning uchun boshqa joydagidan ko'p ajr kiradi mana bu yulduzlar koinotdagi yulduzlar kabi zamon va makonni egib yuboradi ana shu sabab u yulduzlar mavjud bo'lgan joyda qilingan ibodat boshqa joyda qilingan ibodatlardan afzal bo'ladi endi mana shundan bir dars olamiz seni koinotda massang qancha bu massani inson amal bilan hosil qiladi dedik masalan sad moz roziyallohu anhu vafot etgan paytda rasululloh sallallohu alayhi asallam aytganlar arsh larzaga keldi undan deganlar borliqda shu darajada katta bir vazni bo'lgan ekan u kishini abdulloh masud roziyallohu anhuni daraxtga chiqsa ko'rinmay qoladigan daraxt shoxidagi ingichka oyog'ini rasululloh sollollohu alayhi vasallam uhud tog'idan og'iri deganlar qiyomat kunida ollohni huzurida tarozida buni muqobilda qiyomatda shunday bir kofirlarni olib kelinadiki alloh huzurida pashsha qanotchalik vazn bosmaydi deganlar demak insonni qilayotgan amalga qarab ollohni huzurida bu muborigda o'zi uning massasi bo'lar ekan alloh taolo aytadi voqea surasining yetmish beshinchi yulduzlar o'rniga qasam agar bilsanglar bu juda buyuk qasam degan